acı, şirin şeker kızçalarına katta rahmet. Ok yol, uçuyla indi, uçup uçup var yiyle. Ota onayla gel rahmet, ustaz yiyle gel rahmet. Milyonçalarını karayın, bana uyarımda bitti, koz oynayın resmini koyup kesen, kuduşla koşam olaydım. Siz hem bülüp durgeli, aynı maçta karayındaki koyla kip yapsız. Sıkıldım da. Sıkıldım siz. Biz bugün Parvizdaki bilen birbirimizle sıkılıp. Zemek edin, kora keyin gemzi. Nemek edin, ona kadar. Şunu alır iyilik yapmasınız. Kardakiniz Parvizdaki. Assalomu alaykum RTV Renesans telekanalining aziz muxlislari, biz yana Salom shouda siz bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Yana bir bor assalomu alaykum, xayrli oqshom RTV ni tomosha qilayotganlar, endi ulanganlar oqshomingiz xayrli bo'lsin. Biz bilan oldidagi mana shu 23:00 gacha bo'lgan soatlar zo'r o'tadi, undan keyin ham aslo qolishmaydi. Biz bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum, Salom show kursining aziz muxlislari, bugun dasturimizni kuzatib boring, chunki sizlar uchun ajoyib yangiliklar bor va hamda bugungi kursimiz show bo'lib o'tadi. Bizni kuzatishda davom eting. Va an-anaga sodiq holda bugungi kunimizning, bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi ham bor. Bu juda ham o'ziga xos. Qanaqa mavzu edi? O'zingizdagi kamchiliklarni bilasizmi? Ana bo'lmasa. Kim biladi o'zi haqida kamchiliklarni? Men bilaman. Xayriyatki bilaman. Balki bilmaganlarim ham bor. Siz kech kelib kelasiz har doim. Yo'q, kech. Lekin ulguraman, ha? Shunisi bor. Ko'rsatib. Mana bugun kech keldingiz. Yo, ulgurdim-ku, taqab kelaman-da men. Lekin bundan tashqari ham juda ham ko'p kamchiliklarim bor va tez-tez so'rab turaman atrofdagilarimizdan o'zimni va o'zimni loyihalarimni, ijodimdagi kamchiliklarni pastga balanglar aytib turinglar deb. Sizlarda qanaqa? Mana shu juda bir kamchiligim shu kamtarman. Kamchilik mana. Endi haliga nima deydi? Samimiyman, mana kamchilik desam buni ham. Ishonuvchanman, soddaman. Bunaqa narsalar odamlar kamchilik qilib tarmoqlarda yozishadi. Uni ham bilamiz. Endi o'tirib gaplashamiz uni. Bugungi mehmonlarimiz ham aynan o'zlarining kamchiliklarini bizga aytishadi. Mehmonlarga juda ham boy bugungi dasturimiz va albatta siz ham Telegram botimizga o'zingizning kamchiliklaringizni, tabriklaringizni, chiroyli suratlaringizni jo'natsangiz, biz ularni yana qaytib o'zingizga o'qib eshittiramiz va taqdim qilamiz. Ana shunda. Bo'lmasa mehmonlarni taklif qilamizmi yoki o'tirib olib, chaqchaqlashib, keyin ularni chorlaymiz? O'tirib olib. Oldin bir kun mavzusini muhokama qilib olsak. O'zaro, ha? O'zaro. Hamzaki yaxshimisiz, bormisiz? Bir telekanalda, bir loyihada faoliyat olib borsak ham ko'rishmaymiz. Yaxshi ham shu efir bor, yaxshi ham shu tomoshabinlar bor, yaxshi ham shunaqa mavzular bor. Yaxshi ham bugun Isabek kelmadi. Bo'lmasam sizni ko'rmasdim. Ha, darvoqa mana shu loyihamiz koordinatori Isabek Masonov bugun farzandlar tug'ilgan kunlar ekan. Shuning uchun ham ularni o'g'illarini tug'ilgan kunlari bilan biz tabriklaymiz va bugun yer sayyorasida statistik ma'lumotlarga qaraganda 25 million nafar odam tug'ilgan kunni nishonlayotgan ekan. Hamma-hamalarni biz tabriklaymiz. Salkam bir O'zbekiston bugun butun dunyoda o'zining tug'ilgan kunini nishonlayapti. Shunaqa ekan. Isabek Masonovni men kunduzi telefon qilib tabrikladim. 2 yashar o'g'li bor ekan, bilmagan ekanman. Ha, bunga qizlar SMS yozayotibdi. Amma deb. 2 yashar o'g'li bor, bilib qo'yinglar, ertaga keladi. Hurmatli qizlar. Xo'p, kamchilik deganda mana o'zingiz menga savol berdingiz, o'z aytingchi. O'zim ham kechga qolaman. Yana qanaqa odat, juda ham kechga qolaman. Bir xil payt va'da berib qo'yib bora olmayman, chunki endi bu ish yuzasida bo'ladi albatta. Va do'konalarimdan dakka eshitaman, juda ham ko'p. Qolgan kamchiliklarim yetmay, bo'lmasam turmushga chiqa olmay qolib ketishim mumkin. Voy voy, juda ham chiroyli sabab, juda ham yaxshi sabab. Toppa to'g'ri. Yaxshisini oshirib, yomonni yashirish kerak odam. Endi bugun mavzu shunaqa bo'lgani bilan, juda ko'p ol kamchiliklarimizni aytmaymiz, chunki bu har bitta odamni o'zini shaxsiy siri va xohlamagan narsasi. Shuning uchun siz ham o'zingizdagi mana shunaqa juziy kamchiliklarni yozsangiz yetadi bizga. Sizni qanaqa kamchiligingiz bor yana? Men doim birovlarni ko'nglini olaman deb eng yaqin insonlarimni xafa qilib qo'ygan paytlarim ko'p bo'ladi. Misol uchun o'sha bularga kelyapsiz-da yana kamchilik deb. Yo'q, shu yo'q ekan-da unda. Juda ham kamtar inson ekan. Yaxshi, baribir sizni inikosingiz, oilangiz bu atrofdagilar bo'lishadi. Bizdan ko'ra menimcha hozir taklif qiladigan mehmonlarimiz ham begona insonlar emas, ular ham yaxshi ijodkorlar va bizni ozmi ko'pmi bilishadi. Bir-birimizni bugun ochiq oydin mana shu yerda kam ko'stlarimizni aytsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi. Albatta, albatta. Va birinchi mehmonimizni taklif qilaman. U bizning hamkasbimiz, Mahalla telekanalining ajoyib muharriri hamda boshlovchisi, telejurnalist Gulruh Husanova. Marhamat, keling. Gulruh! Assalomu
alaykum, hoş geldiniz. Salam alaykum, yaxshimisizlar, muxlislar, salam alaykum, barchaga xayrli oqshom. Rahmat. O'zingizda qanaqa? Bizda zo'r, kayfiyat zo'r. Bizda bitta Telegram kanalimiz bor, bilmaysizlar, hamsa aka. Oq kema degan. Oq kema degan Telegram kanalimiz bor, biz guruh bilan o'sha yerda faolmiz, sizni ham yaqin taklif qilamiz. Qanaqa? Bu yerda bu kanal kayfiyat ko'tarish uchun ochganmiz. Maqtanchoqlikni lofchilar kanali desa bo'ladi. Maqtanchoqlikni eng yuqori cho'qqilarimiz u yerda aks ettirganmiz. E, u bizning joyimiz ekan unda. Lofchilar. Zudlik bilan meni qo'shing, agar faqat Surxondaryo propiskasi kerak bo'lsa. Yo'q, siz maza qilasiz. Shu o'zi haligi boshqa gruppalarda juda nimalar turli xil muammolar, turli xil masalalar ishdan charchab kelgandan keyin muhokamalar ko'p ham o'zi yoqmayapti oxirgi paytlar. Va siz muammolarni ham Hamza aka Facebookda yaxshigina yumor ostiga ola olasiz-da. Men misol uchun chidab tura olmayman. Shuning uchun Facebookda faol emasman o'sha muammoli sahifalarda. Siz yumor ostiga olib ham bundoq qilib, mana shu qo'pol yumor qilaman-da, shu nimam bor, shu kamchiligim bor mana. Sizning kamchiligingiz nima? Ay, meni kamchiligim va firibgarlar mazza qiladi aytsam. Yo'g'i? Ha, juda mehribon va ishonuvchanman desamchi. Yo'q, undan ko'ra avval oling 100% tabiiy o'zimiz tayyorlagan mana apelsin va shaftolidan mix holatda tayyorlangan 100% tabiiy sharbatni iching, keyin gaplashamiz. Mehribonlik kamchilik bo'lganini men necha marta eshitdim. Yo'q, sezmadingiz. Boya o'zingiz hazil qildingiz. Men eshitib turgandim kadr orqasida. 100% tabiiy degan gap bu yerda. Aytdilar-ku, firibgarlar mana firibgarlik qildim men, ishondingiz, ko'rdingiz? Ha. Juda ham ajoyib. Nima, qarz so'rasa berib yuborasizmi? Ha, berib turaman. Yo'q deysh o'rganing. Xo'p. Har doim ham xo'p deysh kerak emas, yo'q deysh ta ham bilish kerak. Yo'q, kamchiligim bor. O'zimga ham yoqmaydi odatda ko'p shoshqaloqman. Ha. Juda qaror chiqarish yoki biron joyga borish juda ko'p shoshib yuraman. Endi shoshish borasida hamchi, mana sozan yigitlarimizdan zerik qolmadinglarmi? Mana ustozlarimiz turishibdi, shoshish borasida insonni baribir taqdiriga va xarakteriga bog'liq deyman. Misol uchun, menda shunaqa tanishlarim bor, shoshib qaror chiqarishadi va doim o'xshaydi. Lekin agar men qachon shoshib qaror chiqarsam, doim o'xshamaydi. Yo, sizga shunday tuyuladi. Ularga ham balkim sizni shoshib qilgan qarorlaringiz to'g'ridek tuyular. Ay, yo'q, shunaqa bo'lishi mumkin. Tashqi tomondan qaraganda shunaqa bo'lishi mumkin. Endi shoshqaloqlik haqida aytyaptilar, endi bir maqola esimga tushdi. Buni aytmayman, endi menimcha yolchigansiz. Albatta. Biriga bir o'xshagan. Unda ota-onam shoshmay o'tiribdi. Shoshgan qiz erkakcha emas deydi. Biz Gulruhni hamkasbimizni bekorga taklif qilmadik. Chunki bularni jurnalistikdan tashqari juda ajoyib bir qobiliyatlari bor. Yaqindan boshlab shu bir an-ana bo'lib unutilib ketayotgan bir an-anani trendga chiqara olgan ijodkor, ham ijodkor ham pazanda. Yana bir xususiyatlarini bugun Salom Show dasturida mana shu xususiyatlarni ochamiz. Bizga ajoyib bir xalqona milliy taomimizni taqdimot qilib beradilar. Sizni o'zingiz uchun mo'ljallab qo'yilgan mana shu stolga taklif qilamiz. Mana o'z kosalar bekor turgani yo'q bu yerda. Tayyorlab berasizmi? Sabab bor. Nimaligini aytmay turamiz. Va albatta bu sizga yoqadigan taom, buni hali taqdimot qilamiz, tayyorlanib olishingiz mumkin. Marhamat. Rahmat. Demak, qani keling qani. Undo o'tasiz. Tayyorlashga qaror qilganman. Xudo xohlasa ertaga o'zbekistonliklarning teng yarmi menimchalik navbatdagi uyda tayyorlasa kerak. Bo'ldi. Sizni mana shu yerga topshirdik. Biror narsa yordam kerak bo'lsa aytasiz. Hoy, demoqchisiz, men kelaman. Xo'p. Va navbatdagi mehmonimiz O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, Shuhrat medali sohibi, shoir va bizning qadrdon do'stimiz Shuhrat Orif. Assalomu alaykum, yana bir bor xush kelibsiz. Biz bugun ko'rishuvdik. Sizni ko'zingiz uchun yana bir so'rashib qo'yaman. Biz tez-tez ko'rishamiz, deydi. Biz juda ko'p ko'rishamiz. Shukr, xush kelibsiz RTV telekanaliga. Taklif uchun rahmat. Kutilmagan taklif bo'ldi men uchun. Bugun ustasiga nima farqi bor? Doim tayyor. Siz mana kamchiliklar haqida so'rayapsiz-ku, bitta kamchiligim bor deb qarayapsiz. Shu taklif bo'lsa, yo'q deya olmayman. Yo'q deyishim juda qiyin. Lekin bu yaxshida. Taklif etilgan joydan qolmadingiz-ku?
مثلا تیارگلیک بود. این عال دم اینجا نزدیک یهش بلمزه من مایلی کنن. یه آبیامی من. یه یه دیم ای درست نم. لیکن شما که هدی دی که یه لیگ نزدیک چون ولع سوزی. چند چند لیگ. خوشم من داور لذت شگفت کم نجرا خوشم من. بازم جدایم خوشم مز. البته کارنیش دام بر پفته ایده. حالا که توی کارنیش کیسه البته بر کارنیش پلا پوش کرده. بیت چرایلی شریش تریک دست را اول دست دادن. من اونجی چیزی شربت آب کردم. یاشل سرخ و من بار بوده. اتمن یامسیز؟ یا یا تیک کنم. خوشی رو خبرم من. خب. شناسا خوش کنم هم یک. تو نه دست رو دا بریچ باتی شروع کنیم. میخوام سفارت داد چون چند بار شیر بلند. البته. مرحمت مرحمت این همیز. خرگای باش لید تلفن خصص خشتاک چلر بعضی دا 37 یاش که هم یتیک لحصالر نیم عرواسی دا تلکلردن خرالشار دل چارگانی یچر اسکی غم عمر مندن زیر کیپیتت یعنی عمر سوراید آنم حدیکت کوچهای قزلارم، عیالم پلگیم نه احترار، سیونه باشستم دیوار ده، ساعت میانگه آشنب قرار، شو زایل ده قهرمان بولب، یللرم نه اول درایب من، یاش تو مایل تولب بار وقت میان نمانه تول درایب من، خوانایم یا کی اوکی نای، دوستم م، غنم م قطلاگن، بلی من خدایم یارات پایسدر، نقطانه بطلاگن، سیندن نالمای من یورایم. اول به دنیا گه باش کلده همه سه جای ده توانم دن کوز گه یاش کلده تولیان کنده اصل گه شیر تولیان کنده آدم تلفن خود کتلهایده من خواست تولیان کل هرگز گپردیس که کتلهایده کیم در اسمی سی براده کیم در تلفن آرخال تبرک کلهایده شنا باید بگم آدم کیفیت کیش خالد ده شنا کیفیت باید یاز گه شیر سخت صبح گوش کنده سمرکند ایرپورت اوتره یاز گه شیرم ات زیت یاش دیاز گه نکنم همچه که و این دو 37 یل حق دیگه اند مثلاً از معلوم بر وقت اوت کیو، لکن بار بر اش کیفیت تولگان کنده کیفیت هر سفر دستوری که گنده شنا کیفیت تبلو را تجارت کرده. شنا که دیگه نه. اجواي باید این اصلا تاوندن کوزگیاش کلش نازمان تصور کل پردم ده. شنا که. در آور. می‌چو تولگان کو حق داشت رو خودم کیچه دادم تولگان کلاریده. آه انا. دادم 80 مبارک 86 یاش کرده لار. عمرلار روزا بوسن. عمرلار روزا بوسن. دادم کیچه تولگان کلار نسبت من بگن کوب تبریک لار قبول کردم. کن دوام داشت شنا که بر تلک لار تبریک لار بلن قبول کل بوده ده. آدم وتم دوست لاریم یه تخصص کیچ کردن تبریک لار ده. شنا که بر کیفیت ده کیل دم. شون چنام تولگان کن حق داشت رو خبر بود. زم اتاقان تبریک لیم از عمرلار روزا بوسن. همه از من شیاش لگیتی لیک. کرد ترپ لمن منش کرد ترپ لار. آنام گیت بودم. دستور گفت نشدم. البته کرد ترپ. تبریک لیم اند داده سیز. یادم روزا بوسی لای. البته. من شنا که چرا سرخساب شیرلر قلب سیز ایجاد خودسیز. باشکه انسانلر هم اوزن یوناشتن کیپ چخب یلده بر مرتی تولیان کرده نمک کلده بودم نمک لال مادم دیگه اوزی چه کیشکی نسر خساب خسه اوزی گوز خسابات بیارست منم چه عمر چرایل اوت داد مزمن اوت داد و بزده سلام شود دست رو دوامی تاد وادا خلیانم از دیک رکلام دان کین اجای بر تمام نیم تختی موتون اوت که زم از دیک لیکن بود نالدن بز سفر مزد کین گتر مختم است. حاضر. البته او ایشان مالگان شدیم از بزیچ مزد این کوب ولی که رستوران شفیگ اخشی دیگه آدم پارویز فتایف و بخشی اخش را بولاد بود تمام تارخانه نامانه مرحمت. برگلیکتا شون تختی مات خلو ولسا ایزد کین اوندن کین یعنی مهمان لرم از تکلیف قلم است. بر نیچه دقیقه لرده. و بو تمام تولی خدود لرده تولی چه نام لشده هم ایتم زنده نامانه سیاسی بولادن کسکن آش قطقلی آش اوگرا آش شله شله که با قطار قطار نام لر بار و مثال چون بر قضا واقعا اعتبار من سرخان در آدم پای تاس کرده دیگم پایزده درمند دیگم بکت بار درمنده 20 دقیقه آلدن پای سوخت در باز بلمیم من و همه او شیرگی چخب آقات لنرده شنه خرق تنسق تمام لر بارده آش بار آش بار دیستم من پلاو دیو اویلا بار منگ آش دیستم برنش مرد چونو بریگندر و شونه یعنی بر بار با تامه قیت کشف خیم اما اوزمون چون بگون ایسه سیز این چرا اخوی گفتر بریم بگون ایسه قانه بو یرده نمالر ازم تاشکینده من شو تامنه آلب کلدم وشه در من تاق آلب کت کنکم کل کلده خلاص بزنه ریسیپتیم از بگون مینیوم مزده قیناتلگن لاویه نخات کوکت‌لر و البته رایخان بلند برگلی کتاب بولاده، گوشت قایلسه و پامیدوری سس بولاده بوده و بولارن قایناتلگن خمر نقد قلب قاریگن اینکین، اونو جدیم اینگیچی که سه چتالسی دیگه قلب قرقلده و بونو سوگی پشیرب،
suzmalashtiradi. Haqiqiy, lekin 20 ming so'mlik anaqa arzon suzmalar bo'lmaydi. Qaymoq qo'shilgani chunki yomon bo'lib qolar ekan suvda. Nordon suzma kerak. Ha, unga nordon, jaydari suzma kerak. Qaymoq olinmagan suzma kerak bo'ladi. Biz buni 40 ming so'mdan sotib olamiz-da. Lekin mazasini yeb ko'rsangiz baho berasiz. Siz yeb ko'rdingiz albatta. Yeb ko'rib bahona ham berib bo'ldim. Bugun Shuhrat akam. Yo'q, kitoblarni ko'ramiz. O'zi Shuhrat akani shu taom tak borligi uchun taklif qilganimiz uchun rozi bo'ldilar. Ha. Bu taom juda mashhur bo'lib ketdi. Oxirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda hamma reklama qilyapti buni. Endi Hamza aka aytganlarida keskan osh bo'ladi degandan keyin shuni ko'rgani keldim rostdan. Albatta. Bu birinchi marta ko'rishim rostdan bo'lyapti. Qattiq ko'rmaganman. Juda o'zi bitta yaxshi yangilik bor. Shuhrat Orif bu yil oilaviy ikkinchi mutaxassislikka iqtisod yo'nalishi bo'yicha o'qishga kirdi. Talaba hozir. Emas ekan. Ikkinchi mutaxassislik. Yo'q, ikkinchimi? Ikkinchimi? Ikkinchi mutaxassislik. Birinchisi jurnalistika, ikkinchisi iqtisodga kirishdi, oilaviy va qizlari o'qishga kirdi. Talabalar ko'paydi oilada. O'sha uchun bu talabalarga ham juda zo'r ovqatda bu. Talabalar bob. Cho'ntak bob, hamyon bob. Va men buni sizga tandirda yopilgan nonlari bilan hadya etaman. Nonni ham qarang, qishloq nonlari. Mana juda bir kayfiyat beradigan non ekan. Men tandirda yopilgan. Hozir qanchadan qo'shdingiz bu bir kosaga? Nimalar qo'shdingiz? Bir qoshiq, bir qoshiqdan qo'shdim. Hozir mana bu kepakli non bu. Oh, qizim. Mazasi ham yaxshi bo'ladi ham buni bilan iste'mol qilsangiz. Bo'ldi, biz urushimizni oldik. Hozir men buni yozdan beri tayyorlayapman. May oyida boshlagan edim. Bu taom haqida umuman bilmaydiganlar, bu salqin taom, issiq emas, iliq ham emas. Ha, shunaqa. Muzdekkina bo'ladi va sizni ishtahangizni albatta ocha oladi. Bu keskan osh ajoyib startup shaklida bugun rivojlanyapti Toshkentda va buni tarix haqida birozdan so'ng gaplashamiz. Ungacha qolgan porsiyalarni siz tayyorlab turing va biz navbatdagi mehmonlarimizni taklif qilamiz. Ularga ulashamiz. Albatta, mehmonlarimizni keskan osh bilan kutib olamiz. Bilasizmi, hozirgi chaqirmoqchi bo'lgan mehmonimni uni ko'rsam juda ham xursand bo'lib ketaman, chunki u doimo kulib turadi, tabassumga boy inson, xushchaqchaq. O'zini aurasi shunaqangi tozaki, atrofidagi insonlarga ham ulashadi. Chaqirmoqchi bo'lgan mehmonim, yaqin dugonam, ajoyib yosh aktrisa, teleboshlovchi hamda model, hamda shoira, juda ham kasblar ko'p. Gulruh Pirnazarova. Marhamat. Hamda Gulruhning yonlaridagi joy bo'sh qolmasin. Yana bir mehmonimiz taklif etamiz. Siz dugonangiz taklif etgan bo'lsangiz, biz ham mana shu o'zbek san'atini yaxshi bir do'sti, ajoyib ijodkor, xoreograf va hozirgi kunda bolajonlarimizni raqs yo'nalishida allaqachon ustoziga, sevimli ustoziga aylangan ajoyib ijodkor do'stimiz Shodiyora Omonovani taklif qilmoqchimiz. Marhamat. Qizlar, mana shu mikrofonlarni olasizlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Studiyamizda bir ajoyib ishlar bo'lyapti. Ikkita Gulruh bo'lib qoldi hozir. Ikkita shoir bor studiyamizda. Zo'r ishlar bo'lyapti. Tasodif, hali uyushtirsangiz ham bunaqa bo'lmaydi. Gulruh, xush kelibsiz. Shodiyor, xush kelibsizlar. Rahmat, xushvaqt bo'linglar. O'zi boya bularni chaqirganingizda Gulruh Husanova dedinglar, to'g'rimi? Meni o'chitib Husanovna. Ha, yo'q-e. Xudo qildim-da, keyin. Bundoq qildim-da. Dam olamiz dedim. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Bo'lmasam o'zaro gaplashib olsa, ha, biz o'zaro gaplashib olamiz. Bugun juda ham ko'p sirlar ochiladi, yangiliklar. Shodiyora opa, xush kelibsiz. Gulruh haqida ko'p gapirmoqchiman. Men Gulruh raqibim muxlislardan biriman. Mana biz Qaqnus klubida ko'rishib turardik tez-tez. Bilaman. Gulruh bilan. Gulruh nafaqat aktrisa, bugungi kunda she'riyatni maromiga yetkazib, ijtimoiy tarmoqlar orqali keng targ'ib qilayotgan va boshqalarga she'riyatni sevdirayotgan aktrisalardan bittasi. Rahmat akajon. Doim sizni qadrlayman. Doim o'shaligi
internetda like deydi-ku. Doim like bosib sizni qo'llab-quvvatlab turaman. Doim muxlislaringiz ko'p bo'lsin. Rahmat akajon. Instagramni like sal nimaroq lekin, u yurakcha shaklida-da shu. Hammaga ham bosilmaydi demoqchimisiz? Har xil ma'noga yo'yish mumkin-da u like-ni. Buni hozir isbotini ko'ramiz albatta, to'g'rimi? Umid qilamiz. Ijro bo'ladi. Endi keyinroq bo'lishi albatta. Va undan oldin hamma tomoshabinlar ham qiziqyapti, biz ham qiziqyapmiz. Sizlarning kamchiliklaringizni bilib qo'yaylik endi. Bugun mavzuga qarab shunga qarab muomala qilamiz endi. Men hozir yana bitta kamchilik orttirmaydi. Shunda Gulruhni anaqa qilib mehmonlarni siz Gulruh bilan keyin hurmatlarimni joyiga qo'ying. Siz bar mehmonsiz. Keling, keling, keling. Mana shu yerda yeb, sizlarga qarab boqib turaman. Keling. Bo'ldi, xizmat qilish joyi qoldi. Endi uni o'zimiz qilamiz. Aha. Mana yana bitta. Bu o'zlarimizga, buni tartib ko'ringlar. Mazasini ko'ringlar, aytasizlar. Hozir ro'zda, efirda, jonli efirda. Men ham fursatdan foydalanib aytib qo'yay. Gulruhni men ham juda ham muxlisiman. Siz bilan yuzma-yuz tanishish bugunga qoldirilgan ekan. Qarang, juda ham xursand bo'ldim. Rahmat, men juda ham xursandman. Qadr orqasida albatta. Gulruhning benefisiga aylanib ketib qoladi. Benefisim bo'lganda demang. Rahmat, hozir siz tayyorlagan narsadan tatib ko'rmoqchiman. O'zi bo'ladimi tatib? Albatta, tatib ko'rsa bo'ladi. Bo'ladi-da, bo'lganda qandoq. Endi avvalambor barcha muxlislarga assalomu alaykum deymiz. Kamchilik o'zi insonga xos narsa, chunki ideal insonning o'zi yo'q. Mana shu kamchiliklarni asta-sekinlik bilan to'g'rilab boramiz. Kamchilik menda ham bor. Ko'p ishonuvchanligim bor. Undan tashqari mana birinchi marta hech bu bunaqa odatim yo'q edi. Kech qolish odatim yo'q edi, lekin bugun mana kech qoldim. Bu yana bitta kamchiligimga qo'shildi. Shuning uchun bu narsani odatga aylansa qo'shiladi, 1-2 martasi kechiradi. Hech bunaqa bo'lmaganini bilmayman. Bugun qanaqadir shunaqa tez kelishga harakat qilsam ham bo'lmadi. Men lekin siz kechganingiz ko'rmadim. Ko'rsatuv boshlanishiga to'g'ri keldingiz. Endi sizni ancha yillardan beri ko'rmadik. Shodiyorani biz sahnalarda juda ajoyib raqslar bilan, juda jozibador chiqishlar bilan ko'rganmiz va siz katta bir tanaffus orasida ko'rinmay qoldingiz. Mana bugun ko'rishib turibmiz. Qayerda edingiz? To'g'risi ko'proq endi o'zimni ustozlik sohasida sinab ko'rdim. Chunki bolajonlar bilan ishlashga ko'proq urg'u berdim hayotimda. Shuning uchun balkim, lekin ijod qildim, ijoddan to'xtamadim. Bilmadim, balki ko'rinmagandirman. Aynan hozir bir narsa aytib o'tmoqchiman. Biz kamida 6 oy, 7 oydan beri Shodiyor opa bilan birgamiz. Bollywood Battle ko'rsatuvimiz bor, sevimli kanalda efirga ketadi. Balletmeysterlar, o'quvchilari bor. Hozir aynan juda ham sharafli va mas'uliyatli ish bilan band. Kim o'quvchilar u loyihada? Aziza Nizamova, Karina chiqib ketganlardan. Xonzoda. Xonzoda bor. Mana endi shu efirni orqasidagi nimaga ijodkorlarga qo'shilib turadi bular. Ularni efirda ko'rgan odamlarimiz boshqa, lekin ularning orqasida baribir juda katta odamlar jamoasi ishlaydi, mutaxassislar. O'shalarga qo'shilib ishlayotgan ekanlar. Buni albatta biz juda ham xursandmiz. Ya'ni san'atdan batamom chiqib ketmaganingizning o'zi juda yaxshi holat. Qani tatib ko'ring bundan. Yaxshi ekan ta'mi. Mazasi zo'r. Bizning ko'ram kamchiliklar eshitdinglar, Gulruh ham kamchiliklar haqida gapiryapti. Endi kamchiliklarni aytsa keyin siz muxlis bo'lmay qolsangiz. Yo'q. Ya'ni muxlis sifatida bizga kamchiliklar qiziqroqda. Albatta. Ammo muxlislar shunaqa o'zi. Aytoring. Zo'r. Aralashtirib yuring. Kamchiliklar haqida Gulruh. Yaxshi fazilatlarim haqida aytsam bo'lmaydimi? Yo'q, bu mavzu boshqa. Iltimos, kamchiliklar haqida gapirishlar bo'lmasin. Kamchiliklar aytsak. Aytingu, yuzaki yana juz kichkina-kichkinalarni ayting bo'ldi. Mani kamchiligim bu mani kamchiligim yo'qligi. Albatta hazil, kamchiliksiz xato qilmaydigan odam yo'q. Inson xatolari bor. Bu yana ham yaxshilanadi, yana ham yuksaladi. Lekin ba'zi bir mayda kamchiliklar bo'ladi, buni to'g'rilay olmaysiz. Misol uchun biroz uyquchiman. Lekin ishim bormi? Hamma narsani yig'ishtirib uyqudan uyg'onaman, lekin bo'sh bo'lgan kunim rosa uxlayman. Albatta, charchab qolgan holda uxlaydi. Naqa ko'p uxlamaydi. Mavludani qancha telefonlari. Eng muhimi hamma ishi qilib, keyin uxlaydi. Shuni aytib o'taylik. Qarang, kamchilik masakan-a. Chunki kechgacha birga ishlaymiz, ko'raman. Mehnatdan to'xtamaydi. Albatta. Kelib, ular ham o'rganib, ijod qilib,
mas'uliyat bilan qaraydilar. Shu taraflarni mana birga ishlab ko'rib inson bir-birini taniydi, ya'ni ham yaqindan deydi-yu. Mana birga ishlab ko'rib, masalan, bo'lishi mumkin, qayertaga qolarman degan narsa yo'q. Mana kechmi, 1 mi, 2 mi farqi yo'q, shu oxirgacha yetkazib, keyin ketadigan. Haqiqiy ijodkorlar yig'ildida ko'ryapsizlarmi? Haqiqiy aktyorlar yig'ildida. Ajoyib mehmonlar chaqiribsiz-da. Yo, nimaga deyinda, bular hali kamchilik bahonasini o'zini maqtab olyapti. Mana haqiqatda bir-birini maqtayapti agar o'qib qolsa. Bu narsani ko'rganimiz uchun, bilganimiz uchun mana aytib o'tamiz. Shodiyor, bilasizmi? Mehmonlar ajoyib bo'lib qapti rostdan. Kamchiliklar haqida gapira olmaydigan odamlar chaqirib qo'ydi. Bir aktrisa, bir shoir, shu mehmonlar, shu mehmonlar uchun shu mavzu tanlandi. Kamchiliklarni aytish juda qiyinda bu insonlar. Yo'q, kamchiliklarim bor. Yana bitta kamchiligim bor hozir. O'yladim. Bul qo'ygan. Yo'q, balki ko'pchilikda bordir bu odat. Nimadir gapimni ayta olmasam kimgadir SMS qilib yozib yuboraman. Telefon qilmayman, o'ziga noqulay bo'laman-da, ki SMS yoki Telegramdan yozib yuboraman. Bu vaziyatdan chiqish yo'li. Qutuldim deyman. Vaziyatdan chiqish yo'li. Endi bitta qo'shiq kerak-da mana shu joyga. Zo'r bitta qo'shiq eshitamiz-da, undan keyin mana u keskan oshi mazasiga baho berdinglar-u, lekin uni hali gaplashadigan joyi bor ozgina. Ismimiz haqida mana gulruhlar bor. Shuna qo'shiq aytib bering. Gulruhlar haqida. Sizlarga ko'p atalgan qo'shiqlar bor. Asilbek, qaysi qo'shiqni kuylamoqchisiz? Yomg'ir haqida. Bo'ldi, mayli. Kuz keldi, yomg'irli kunlar boshlandi. Yomg'irlar haqida. Orasiga gulruh, shodiyora devorimiz bo'ldi. Qo'shig'i orasida yomg'ir o'rniga sinab qo'shib ketsam bo'ladi. Ha, bo'ldi, unda yaxshi. Chiroyli. Tunda yog'in yog'di maydalar Unutilmas uchrashuvni esladim Esingdami ko'zingga qarab Chiroyingga seni bo'lgan edim mas Loladek yanoqlaring yongan edi loladek Erkalanib turarding yosh boladek Shunday paydo bo'ldi muhabbat Jon esingdami yom yom Seni kolundan uçtan asla bayrağı yürüdü
Rahmat kızlarga. Ajoyib qo'shiq va ajoyib raqs uchun jamoaga va mehmonlarimizga tashakkur. Kesgan oshqalay bo'libdi qizlar, maqtamayapsiz. Juda yaxshi. Tatib ko'rishdim qizlarimiz o'zi. Men birinchi bo'lib tatib ko'rdim va menga juda ham yoqdi. Bu tanish taommi yoki yangilik bo'ldimi sizlar uchun? Men yeganman. Men ham yeganman. Yeganmisizlar? Endi bu bitta savolda surxondaryoliklarga berilyapti bu savol. Bu qanaqadir marosimlarda tayyorlanadigan ovqatmi yoki farqi yo'qmi hozir? Har xil hududda har xil. Misol uchun bizni tumanda, bizni mahallalarda bu taom shunchaki yoz mavsumida, salqin mavsumida qilinsa, men yaqinda bildim, o'sha qiziqishim ortidan bu taom ba'zi bir to'y hashamlarda birinchi taom sifatida tortib etilar ekan, to'g'rimi? Albatta, ha, birinchi taom sifatida mehmondorchilikda yeb ko'rganman birinchi marta va sumalak bo'ladigan vaqt bo'ladi, Navruz vaqtida biz birinchi taomga ham aynan keskan osh qilgan edik. Oqsillarga boy, mahallamiz bilan proteinga boy ovqat bu. Endi mana siz o'zi jurnalistsiz, tuppa-tuzuk ishdan bunday ishdan ortib buni qo'shimcha hobby sifatida shakllantirib yubordingiz. Bu ijtimoiy tarmoqlarda trendga aylanib ketdi. Hozir Telegramdan ya'ni u kuchukcha keskan osh deb yozsangiz chiqadi, o'sha kanal chiqadi. Hamzaga siz adashib ketdingiz. Bularga hozir jurnalistika hobby bo'lib qoldi. Ha, jurnalistika hobby bo'lib qoldi. Chunki oxirgi paytlar shunaqa tez mashhur bo'ldilar, shu oshpazlik orqasidan. O'zi nimadan boshlandi shu? Men o'zim masalan Gulruh sizni endi yaxshi bilib yurardim, yosh jurnalist sifatida, lekin ovqat haqidagi xabarlardan keyin ko'proq eshitdim-da, sahiz axborot. Ha, ha. Chunki bu sizga ko'proq mashhurlik berdi, o'ylayman. Shunaqa. Menimcha jurnalistikani hobbiga aylantirganingiz yaxshiroq. Albatta. Biznesga aylangan yaxshiroq. Nimadan chiqdi bu g'oya bunaqa? To'g'risini aytaymi yo'q? Yo'q, albatta to'g'risini aytishingiz kerak. Xo'p. Voy, kamchiligim yolg'onchiligim ham bor-da. Ha. Shun bolada aytadi, yo'q, bittagina aybim. Biznesda yolg'on bo'lmasa bo'lmaydi, ozgina. Mijozlarda qarab turish kerak-da, rayiga qarash kerak. Shunaqa, ijtimoiy tarmoqlarda Joziba Safo ismi bilan Maqsuda Abduqayimova degan dugonam bor. U ham surxondaryolik. Ha, u ham surxondaryolik. Bir kun kechqurun soat 12 da keskan osh qidiryapti Toshkentdan. Kim topib beradi unga? Keyin hamma joyga yozdi, hech kim javob bermadi, qayerda tayyorlanishini bilmadi. Xullas, men o'shanday vaqtlari o'zimni har xil bizneslarda urib ko'rib, harakat qilib, harakat qilib o'xshamagan kunlar edi. To'xta keskan osh qilib ko'raman dedim. Va shundan beri keskan osh qilib, bo'sh vaqtimda albatta oshpazim ham bor, menga yordamchi bo'l, bo'lmasa bir o'zim masalan ham ijod bilan ulgura olmayman. Juda ham zo'r oshpazimning qo'li shirin. Xo'p, endi sizga 3 ta savol beraman. Ha. Kuniga nechta sotyapsiz? Qancha daromad qilyapsiz? Ha. Rivojlantirish niyatingiz bormi? Bu biznesni. Ha. Yetkazib berish xizmatiga asosan. Ha, eshitdinglar. Kuniga nechta buyurtma olyapsiz? Kuniga 50 taga ulguraman. Aha. Abiyom deydimi, nima deydi? Hajm. Hajmim 50 ta. Hozircha xonadonda tayyorlayapman. Uy sharoitida. Va buni yetkazib berishni so'radingizmi? Yo'q. Ikkinchisi pulidan gapiring. Qancha foyda qilyapsiz? Endi bu keskin. Bir oydami 5 million daromad qildim. Aytmang, barakasi uchadi. Yo'q, bu kamni aytdim. Yo'q, kamaytyaptilar. Kam aytyapman, 5 million daromad. Kengaytirmoqchi. Yolg'onchiligim bor deb. Kengaytirmoqchi. 5 million nima u birlik ayting, dollar yoki yevro? 5 million so'm. 5 million dollar daromad qildim Toshkent shahri uchun oylikdan tashqari bu minimumchilik. Nega kelganimda aytdim endi. Nega kelganimda aytmay, bankda ishlayman, ko'pchilik biladi. Kasblar ham bilishadi. Men sizni shu loyihangizni qo'llab-quvvatlashni taklif qilib keldim. Oxirgi paytda kuzatib boryapman. Agar mabodo loyihani kengaytirib, bir qanaqadir yangi bir loyihalar, biznes loyihalar tuzadigan bo'lsangiz, bank tomonidan qo'llab-quvvatlaymiz, qishloq qurilish bank tomonidan bankimiz mana. Ana, yashash strategiya. Biznes rivojlantirish bankiga aylandi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan albatta sizdek tashabbuskor tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashni aytgan ekandim dasturga. Bu yerda studiyada qolib ketmaydi. Yo'q, qolib ketmaydi. Vositachilarga hech bo'lmasa bitta galstuk berasizlar. Keskan osh beramiz. Keskan osh ana shunaqa qilib qutiladi bular. Gulruh yaqinda mana shu keskan osh orqasidan Nexia 3 mashinasini sotib oldi. Mana sizlarga sir. Shunaqa. Shodiyona. Berilib ketib qoldi. Qanday qilib? Keskan osh sotib. Sizda mana hozir shogirdlaringiz bor, yoshman singillarimiz dastur boshidan bizni xursand qilishdi.
Renesans RTV telekanalda Salom Show canlı efirde ve bugün biz mehmonlarımız juda ham bisyor. Hammalari yaxshi-yaxshi insonlar, yaxshi-yaxshi ijodkorlar. Mana chiroyli suhbatlar usti qurilgan dasturimizni navbatdagi qismiga o'tamiz va biz Shodiyorga savol bilan yuzlangandik. Shogirdlar haqida gapirsangiz, qayerdan taklif bo'ldi yoki o'z bolalar bilan ishlash yaxshi ko'rasizmi yoki ota-onalar iltimos qilishdimi? Mana bugun Shodiyona bolalar raqs dastasiga rahbarlik qilyapsiz. Shu dasta haqida, faoliyat haqida ham gapirib bersangiz. Endi o'zim bolaligimdan shu bolalarga ham dars berish istagim bo'lgan, bo'lmagan deya olmayman. Lekin aynan qachon buni boshlashim hech o'ylamagandim, lekin shu sekin astalik bilan baribir ham shu sohada o'zimni ham sinab ko'rishim kerak degan fikrga keldim va 2017-yildan boshlab shu ishga qo'l urdim. Lekin to'g'risini aytaman, baribir insonni boshdan o'tmagungacha ustozlarni qadrini bilmas ekan inson. Ustozim aytardilar, hali o'zingizlarni boshingizga tushsa ko'raman. Hali o'zingiz ustoz bo'lsangiz, ana shunda bilasizlar bizga qanchalik mashaqqatligini. Haqiqatdan shunaqa ekan. Shuning uchun hozir ustozlarimga mingdan ming rahmat aytaman. Chunki bu narsada har bitta insonni qalbiga, o'sha yuragiga qarab, uni xarakteriga qarab ish tutish ham oson emas ekan. Chunki o'zimiz ham baribir shogird bo'lganmiz. Shohliklar qilganmiz, qaysidir joyda xafa bo'lganmiz, ranjiganmiz, ustozimiz bilmaganmizda tarozini bir xil ushlab turish oson emasligini. Keyin shundan keyin o'zim shu sohaga kirganimdan keyin tushunib yetganman. Va eng qiyin vaziyat bu shogirdlarni tayyorlaysiz va ular qaldirg'och bo'lib uchib ketsa eng qiyin vaziyat mana shu bo'lar ekan. Ustozim o'sha men ham o'zim ham qaysidir vaqtda o'zim alohida mana ansambl tuzib, mana shu bolajonlarga to'garaklar ochib, sekin maktabni ochib chiqib ketganimda ham ustozim baribirga ham ustozimga ham oson bo'lmagan. Lekin bu narsani men o'sha payt balki tushunmagan bo'lganman. Mana vaqtlar o'tib yildan yilga shogird chiqazamizda, shogird chiqazamiz. Endi nima deydi? Qo'limiz mana maza qilamiz endi, bo'ldi deb dam olaman mana tayyorlab qo'ydim shu shogirdni deysiz, lekin vaqt soati bilan u ham uchib ketadi. Eng achinarlisi shunda, lekin shunga qaramasdan qilgan ishimizdan, mehnatimizdan hech qachon nolimaymiz. Lekin ertaga yillar o'tib o'qiganmiz. Biz xuddi mana shunaqa ko'rsatuvda uni ham taklif qilib o'tkazganda, mana ustozim Shodiyora ommarma desa, haligi hamma nimasi chiqib ketadi. O'shani o'zi ustozlar uchun juda katta. Lekin mana ustozim Namanganda ustozim Dilora Xajayeva, bu yerdagi ustozim Charos Jo'rabayeva O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini oldilar va bunga mutlaqo loyiqlar. Chunki bizdagi shogirdlarni chiqarishda o'zlarini mehnatlarini hech qachon ayamaganlar. Tunu kun kerak bo'lsa har qanaqa onamizdan ko'proq biz bilan ular birga bo'lganlarda. Shuning uchun kasal holimizda ham, har holimizdan xabar olgan inson mana shu hisoblanadi. Ikkinchi onamiz hisoblanadilar. Shuning uchun ularga ustozim avvalambor mana shunday sharafli unvon bilan sizni tabriklayman va bizni mana shu darajaga yetib kelishimizda ustozlarimizning mehnati beqiyos. O'zimni minnatdorchiligimni bildiraman, chunki mana bugun men ham mana shu sharafli maqomga qiyinchilik bilan bo'lsa ham hali juda ko'p mehnat qilishim kerak. Men bu narsani juda ta'sirli gaplar gapiryapmiz. Yoningizdagi odam boya aytdim, masalan, narsaga yig'lab yuboraman edi. Hozir ko'z yosh to'kib yuborsalar kerak hozir. Biz va'da qilgan edik, g'ulruh. Xursandchilikda bu. Albatta. Oson emas bu darajaga yetib kelish o'zi bo'lmaydi. Hamma ustozlarimizga rahmat. Salomat bo'lsin. Va'da qilgan edik, g'ulruhdan bir ajoyib she'r eshitamiz degan va'damiz bor edi. Biz uni unutganimiz yo'q. Marhamat. She'r aytib beraman, lekin menda bir fikr bor, agar ruxsat bersanglar. Mashhur akaning she'rlarini juda ham yaxshi ko'raman. Aynan hozir ko'rdim, kitoblari bor ekan. Agar ular o'zlari tanlab bersalar, men aynan shu she'rdan birortasini o'qib bermoqchiman. Joyda. Nima deysiz? Odatiy. Ajoyib taklif. Mumkin bo'lsa agar. Aytadiki, shu tepalikka chiqishda bir orzu qilardim deysiz. Chunki Guruh bir Nazarov ham biz she'rlarni o'qirmikan deganmizda, qaqmiz klubda o'tirgan paytlarimizda taklif o'zlaridan chiqdi. Buni ertaga Shuhrat Orif alohida so'raydi bu kadrlarni Instagramga qo'yish uchun. Ijtimoiy tarmoqlarga albatta qo'yadilar deb o'ylayman. Qani? Chiroyli qulay bo'lsa, qanaq qulay. Marhamat. Sahnaga chiqib. Sizni yo'qotganman. Sizni yo'qotganman, topgan mahalim. Sizni ko'rmaganim yaxshiroq edi. Menga yoqar edi sizni izlamoq.
umrumning qiyomi shu firoq edi. Endi boshqalardan farqim qolmadi. Yashamoqqa mahkum bir bechoraman. Sizni o'ylab arang 30 ga yetdim. 80 gacha endi qanday boraman? Endi tegrangizda yurmog'im lozim. Yodingizdan chiqib qolaman chunki omon qolmoqlikning bitta yo'li bor. Endi o'ylasangiz, o'ylasangiz yashashim mumkin. Sizni ko'rmaganim yaxshiroq edi. Sizni yo'qotganman. Topgan mahalam. Nimaga men oldim bu she'ringizni o'qimaganman, ko'rmaganman. Menga bering bu kitobni desam. Egasi bormi deyo? Hamza aka, siz nima qilasiz buni desam? Har kuni jivo eshitaman xohlaganim. Hamza aka, ko'p safardan beri kitobsiz qolyaptilar. Jonli. Asl bir chaqirganlarda kitob bilan kelyapti. Yo'q, mayli, mayli, menga alohida. Sizga beraman, sizga. Biz ko'proq ko'rishamiz. Men aytayapman, men she'r eshitgim kelsa, jonli chaqiraman, aytib berishaveradi. Hech qanaqa muammo yo'q. Men kitob olishni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'p kitob o'g'irlaganman. Bugun so'rab oldim. O'g'irlaganman. Xafli odam ekansiz. Mavlud. So'rasam berishmaydi-da, o'rtalarim uyiga borsam. Kitob o'g'ir hisoblanmaydi. Mavlud dugonangiz haqiqatan ham zo'r talantli ijodkor ekan. Birinchi marta o'qish ko'rishingiz ham bu she'rni. Notanish. Hozir o'zlari tanlab berdilar. Gap yo'q, men qo'lim ko'tardim, men turaman. Shundan zo'r ekan. Shundan tirish etdim. Yo, rostdan, misol uchun aktyor va aktrisa sifatida qo'liga bir ijod namunasini olib, joyida improvizatsiya qilib duch kelgan so'zni aytish boshqa, lekin bor matnni o'sha paytda o'zida holatga kirib o'qish bu menimcha ko'proq mahorat talab qiladi. Boya aytdimki, Paris hamma aktrisa ham she'rni his qila olmaydi. Buni men mana Qaqnus klubida bir yildan ortiq ishlab ko'rdimda, his qildim, ko'p aktyorlar bilan, aktrisalar bilan ishladik. She'rni his qilib, uni dardini, ichidagi dardni his qilish bu noyob hodisada. Shunday noyob baxtga musharraf bo'lgan, qobiliyatga ega bo'lganlardan biri Gulruh singlimiz. Rahmat aka. Bu haligi biz Gulruh bilan bir kun karaoke'ga bordik. Ochilmagan qirralarini ko'rdim. O'zim ham bilmasdim. Shohruh rep ashulasini qo'yib olib, shunaqa endi rep ashula etdi. Biroq qarmam Gulruh, sen rep etishni bilasanmi deb. Shunaqangi edi rep, juda ham zo'r aytadi. Kelinglar hozir karaoke'da. Do'stam. Albatta. Men Juliettani o'ynaganingizni ko'rganman. Juliettani ham o'ynab ketgan. Zo'r o'ynab ketgan desam, siz bugun qirralaringizni kutilmaganda ochyapsiz-a? RTV Tigri kanalida o'zbek rep san'atining yangi qirolichasi. Buni ko'rib, bir nazar va sizning joyingiz mana bu yoqda. Monitordamiz qo'yib beramiz sizga. Shu ketar ekan. A, yo'q ketadim. Marhamat. Yo'q, lekin maromiga aytadik, maromiga yetkazib turadigan kepkalardan bo'lsa olib chiqib beringlar, kiydirib qo'yib. Bitta narsani oldin aytib o'tayim, jam maromiga yetkazib qo'shiq ayta olmayman, lekin rep aytishni yaxshi ko'raman shunchaki. Rahmat Mavluda. Buni unutmayman. Siz ham maqtab qo'ying. Bu joyda maqtang. Mana shunday ham maqtaydi. Mana eng yaqin dugonam. Siz maqtasanglar, boshladik. Madorim yo'q, shu bugunda bor. Yo'q, mana shu yuragimda absolyutno bardak, vot tak. Kechini berilgan bu va'dalaring gapirildi prosta tak, unutildi daro. Yana nima dema, har gal bitta gapingga ishonib yashadim-ku manaqmo. Sani gaping mana bu undoq. Keling endi iltimos, meni kechiring, endi yaxshi yashaylik. Yo'q. Qani endi shu gaplaringda agarda bo'lganida ayni haqiqat. O'zing yanada o'ylab ko'rgan ming bora bo'larmidi shu darajada xunuk. O'rtamizdagi bu oqibat kimda kasofat, qani o'sha sevgi muhabbat, qani nafosat, bir-birimizga nisbatan dillarimizda yashay. Endida faqatgina nafrat bo'ldi, yetar, ortig'ini gapirmadim. Qisqasini aytganda jonim, senga ming rahmat. Ammo go'zal visol bevafo. Men bu qo'shiqni aytganim uchun Shohruh repdan uzr so'rayman. Gulruh, o'qigan she'rlarda juda chiroyli so'zlar o'rganganman-da. O'tirishga ruxsat bo'lgani yo'q. Endi Shohruh ham bitta. Boshqa ashula aytsinlar. Shohruhdan ham bir tarona eshitaylik, karaoke. Farqi yo'q. Keling. Repmas, bor, chiroyli raqs ketishadilar. Sizga menimcha qiyin emas karaoke aytish. Qalay, Shohruh o'xshamasa Gulruh yordam berib qo'shib ketadi. Bo'lmasa, ikkalasi to'lashib.
Endi rep masmış qilib. Kim kim aytadi, kim raqsga tushadi, o'zingizlar kelishib olasizlar. Shahzoda ijrosidagi qo'shiqlardan bittasi, marhamat. Qalbim nozi topmagan, ge ko'ngil bera olmas mani. Hey! Zo'r ko'rdi. Zo'r. Endi tugadi, rahmat, o'tiringlar endi. Ashulaytizdan bo'lar ekan. Sizlar qanchadan beri birgamiz deyapsiz, 6 oydan berimi? Hech shunaqa duet aytib ko'rdinglarmi 6 oydan? Yo'q, hatto birga raqsga ham tushib ko'rolmadik. Mana mana shunaqa imkoniyat bizga taqdim etiladi. Raqsga tushish uchun ham imkoniyat beramiz hozir. Asilbek chiroyli bitta qo'shiq aytsalar, keyin Gulruh dugonangizga rahmatda. Shunaqa yangi qobiliyatingiz yuzaga keltirib chiqarib berdi. Bu hali javob beradi. G'amgin she'rlar o'qishingizni o'rganib qolgan ekanmiz. Endi mana u keskanroq juda bir kaloriyasi baland taom, buni hazm qilish kerak. O'sha raqsga tushish kerak. Shu ovqat gapirtirib yubordi dedi. Kuch berdi. Qani nima eshitamiz Asilbek? Muhammad Azizaman Davidan qo'shib. Oo, qachonman ismimga? Onasiga qo'shib oling Gulruh dedim men sizga. Jonbi aytyapsiz baribir, qani ketdik. Labidan pardozidan netayman, xumor ko'zligim. Ko'zlari yuzlaridan netayman, shirin so'zligim. Yonaman, parvonaman, sanadek ovoraman. Yonaman, parvonaman, sanadek ovoraman. Jana degan edi, yonaman degan edi, o'ylasam quvonaman. Hayotim degan edi, quvonchim degan edi, bag'rimga bosganimni o'ylasam quvonaman. Thank you.
Asıl jamoası. Rahmat. Shodiya Romanova bugün ben raqsga tushirisha olmasin deb mashaq kengandim, lekin baribir bizdan efladi ya. Ey yashaylar, shunday qilib kamchiliklarimiz yo'q deylar, ha? Biz birinchi o'sha dasturimiz boshidagi mavzuga qaytyapmiz. Sekin-sekin. Kamchiliklar. Mana shu yigitni bitta kamchiligi bor ekan. Qo'shiqlarni so'zini eslab qolish qobiliyati yaxshimas ekan. Yana qanaqa kamchiliklaringiz bor? Mikrofonni olib. Faqat sizdan so'ramadik xolos. Kamchilik haqida bo'ldi. Gapiring, sizda nima kamchilik bor? Biz maslahat beramiz, to'g'ri bo'lib hammasi zo'r bo'lib ketadi. Bilasizmi biron bir kam ko'rsatingizni? Albatta. Qanaqa? Shu so'zlarni esimdan chiqib qoladi so'zda. Yo, uni bildik uni. Hayajonlanishingizdanmi? Jonliligini isbotlash uchun ham u balki trik bo'lishi ham mumkin endi. Ha. Hayajonlangan bor. Yosh bo'lib turib to'y hasham tantanalarda o'zi 4 ta qo'shiq aytadi yoki 5 ta. Lekin u kirib keladi, yonida bittasini objosh deydi-yu, qaytirgasi olib yuradi. Bu degani biz jonli aytamiz degandi. Ha, dasturim olib yuradi, terlasa qo'shiqlarni. Ha, bittasi ham naqib turadi. Bitta qator aytib, yana pauza qilib qo'yadi, suv ichib oladi. Hamma qaraydi, nima bo'ldi, sen jonli aytadi-da bu deb uni eshitishadi. Men atay cho'zyapman, o'ylab olguningiz olishingiz uchun. Ayting. Shu bitta kamchiligim bor fonogramma qilolmayman. Kamchiliklarim ham uylariga bormasalar kerak, boy singillar ham yozdilar-ku. Toshkentda o'qiyman, shunga. Qayerda tahsil olasiz, Asilbek? Yunus Sajabiy maqom institutida. Aha, nechinchi bosqichda o'qiyapsiz? 3-chi kursda. Ha, yaxshi, assalom. Yana birorta yaxshi qo'shiq bormi hozir? Ko'rsatib o'tish uchun qaysi qo'shiq bor yana? Muhriddin Xoliqov ijrolarini Parizoda qo'shiq. Oh! Bu albatta. Bu qo'shiqni hozir emas, hozir emas. Ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetib boryapti va oxirida mana shu qo'shiqni taqdim etamiz. Chiroyli kayfiyatda tugatamiz. Ungacha esa xayrlashsak bo'ladi, mana. Xayrlashib olib boshqa dil so'zlarimizni tomoshabinlarimizga aytishimiz mumkin. Marhamat, mehmonlarimizdan. Bo'ldiroq? Yo'q, endi so'z kattadan men keyin. Ha, haqqani. Xo'sh aka. Taklif uchun avvalambor rahmat aytamiz. Xudo xolasa yanada ko'p birgalikda hamkorlikda ishlash niyatlarimiz bor. Yana ham ko'p ijod mahsullarini olib kelib, siz aziz tomoshabinlarga, aziz ijodkorlarga o'z mehnatlarimiz mahsulini ko'rsatamiz. Xudo xolasa ijod namunalarimizni kutamiz yana. Rahmat. Sizga rahmat kelganingiz uchun, sizga ham, qizlaringizga ham, Shodiyona qizlariga ham rahmat katta. Guruh, xush kelibsiz. Guruh 3 marta shoirga imo qildilar, lekin baribir sizga qarab ketyapsiz, deb ko'ryapsizmi? Kattalar turganda siz shoirimiz she'r bilan tugatadilar, o'sha topqonlarcha bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bir nazar va ketib bo'lsamiz. Mayli. Taklif uchun rahmat. Bu ko'rsatuvga o'rtog'im taklif qildi. O'zi nima deydi? O'zbekda begonasi yo'q, hamma tanish bilishi kerak. Yo'q, tak anchadan beri taklif qilardi. Kichik ko'rsatuvlarga borishga xijolat bo'lardi. Shunaqa noto'g'ri qirralarim ochilib qolmasin deb. Aynan shu yerdan degandim. Taklif uchun rahmat. Renessans ijodkorlariga, siz aziz boshlovchilarga, hammalarga, ijodkorlarga rahmat aytaman. Bu kanaldan uzoqlashmanglar. Eng samimiy, eng ajoyib suhbatlar shu yerda. Rahmat Guruh, marhamat Guruh. Fikrni eshitaylik. Ha. Albatta, rahmat. Hamza aka, sizga taklif uchun minnatdorchiligimni bildiraman. Hamma qatori. Hamza aka tanishtirar ekan. Siz ham men ham sizni tanishingizmi? Men hozir foydali bilan qiziqarlini birlashtirdim. Foydalisi qornimiz to'q ketamiz hozir kelib. Haqiqatan ham. Shunaqa. Barchaga omad tilayman, baxt tilayman.
va cho'ntagingizga zo'r daromad tilayman. Ishdan tashqari ham mana shuni tadbirkorlikka ulgurishingiz mumkinligini men ko'rsatuv davomida tushuntirishga harakat qildim. Taom qilish shart emas. Tomorqangiz bo'lishi mumkin yoki boshqa bir o'zingiz sevgan hobbingiz bo'lishi mumkin. Muhim istak bo'lsin. Muhim istak bo'lsin va siz boying. Mijoz yig'sangiz Telegram kanalingizga aytib keting, sekin. Yo'g'a, keskanosh deb yozing albatta, chiqib keladi. Men aloqadaman sizlar bilan. Sodda aka. Bizi ajoyib dastur ekan bu dastur. Bugun mana shunaqa imkoniyat paydo bo'ldi. Hamma bir-biriga muxlisligini aytdi-da. Hamma davrada ham ayta olmaydigan gaplar aytildi. Masalan, bir-birimizga ijodkorlar aytib turishimiz kerak. To'g'ri? To'g'ri. Raqqosa bo'lamizmi, misolchining u shoirmi, rassommi, bir-birimizni yaxshi ko'rishimizni aytib turishimiz kerak, bir-birimiz muxlisligimiz. Men bugun shuning imkoniyatidan foydalanib, Gulruhga muxlisligimni aytdim. Yana bir narsa aytishim kerak, Shodiyora, meni qaynonam sizning muxlisingiz. Yoshlik paytidagi raqslaringiz doim eshitib kuydirma jonim, siz ajoyib bir muxlisingiz. Buni ham aytdim. Men masalan, ijodkor sifatida bir aytib o'tmoqchiman, chunki Renessans tuni shu dasturlari, shu ijodkorlarga kayfiyat bergan dasturlar ko'p bo'lsin. Rahmat. Ijodkorlarimiz doim shunaqa davralarga kelib, fayz berib o'tirsizlar. Aytasiz, tashakkur qilaman. Rahmat. Sizdan bir ishora kifoya degan. Menga ishora qilishyapti, shu bir ishora kifoya degan ishora beraman. Sizdan bir ishora kifoya, ruhim tazarruga shaylanar, dunyosini ko'maman ishqa, bu dunyo dunyoga aylanar. Sizdan bir ishora kifoya, toshlar visol istab gullaydi, yirtiq chopondagi bu ochun o'zidan uyalib qulaydi. Sizdan bir ishora kifoya, tog'lar yelka tutib tizilar, ko'zingizga termilib o'tsam ming yillik yolg'onlar sizlar. Sizdan bir ishora kifoya, umrim manzil izlab yurgan xat, qismatga kulgudur yillarim, bering bir lahzalik halovat, sochingizga unsiz ko'milay, so'ngaklarim aytsinlar oyat, asrab qolayimmi dunyoni, sizdan bir ishora kifoya. Rahmat! Ajoyib qo'shiq bilan xayrlashamiz. Parizot, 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 Parizot.